Salam dostlar, Kabir Akademi kanalıga xush kelibsiz. Matching information savol turiga doir topshiriqlarni bajarishda davom etamiz. Bugungi matnning nomi Monkeys and Forests, ya'ni maymunlar va o'rmonlar deb nomlanadi. Dastlab savollar bilan tanishib olamiz va iloji boricha mana shu savollarni, ya'ni ma'lumotlarni yodda saqlashga harakat qilamiz, chunki matnni o'qiyotganda aynan mana shunday ma'nodagi ma'lumotga duch kelsak, javoblarni belgilab olamiz. A reference of rate of reduction in forest habitats. O'rmondagi hududlarda kamayish bo'lganligi. An area where only one species of monkey survived while other two species vanished. Bitta hudud, aynan mana shu hududda faqatgina bitta maymunna turi yashab qolgan, lekin ikkita maymun turi g'oyib bo'lgan. Demak, qaysir paragrafda bitta joy nomi berilgan, aynan mana shu joyda faqatgina maymunna bitta turigina yashab qolgan ekan. A reason for howler monkey of choose new leaves as food over old ones. Nima uchun howler maymuni eski barglarni emas, yangi barglarni tanlashini sababi. Mention to howler monkey's diet and eating habits. Howler maymunini ovqatlanish odatlari va dietasi, ya'ni nima bilan oziqlanishi va ovqatlanish odatlari. A reference of asking farmers changing attitude toward wildlife. Fermerlarni wildlife, ya'ni yovvoyi hayotga, hayvonlarda hayotiga munosabatini o'zgarayotganligi. The advantage for howler monkey is flexibility living in a segmented habitat. Howler maymunida bitta ustunlik tomon bor ekan. Bu ustunlik tomon segmented habitat, ya'ni boshqa joydan ajratilgan kichkina bir hududda yashab qolish uchun moslashuvchanlik qobiliyati borligi haqidagi ma'lumotni topishimiz kerak ekan. Demak, iloji boricha mana shu so'zlarni yodda saqlaymiz va xuddi shu ma'lumotlarga duch kelsak, ya'ni har doim ham xuddi shu holatda berilmaydi, lekin sinonimlari yoki parafrazing holatida berilishi mumkin, lekin katta ehtimol bilan kalit so'zlar uchraydi matnda. Mana shu ma'lumotlarga duch kelganimizda javoblarni belgilab olamiz. Demak, o'qishni boshladik. Ken Glender, a primatologist from Duke University, gazes into the canopy, tracking the female's movements. Holding a dart gun, he waits with infinite patience for the right moment to shoot. With great care, Glender aims and fires. Hit in the rump, the monkey wobbles. This howler belongs to a population that has lived for decades at Hacienda La Pacifica, a working cattle ranch in Guanacaste province. Other native primates, white-faced capuchin monkeys and spider monkeys, once were common in this area too, but vanished after the Pan-American Highway was built nearby in the 1950s. Demak, bu yerda aytilyapti, Ken Glender ismli bir inson maymunlarni o'rganish bilan shug'ullanar ekan. Mana bu yerda qanchalik sabr bilan ularni o'rganganligi va tasmaga yozib olishga harakat qilganligi yoritilyapti va uni aytishicha Hacienda La Pacifica nomli bir cattle, ya'ni chorva mollarini bitta ranch fermasi bo'lgan ekan. Aynan mana shu joyda boshqa ikkita maymun turi ham bir paytlar juda ham ko'p keng tarqalgan ekan, lekin 1950-yillarda Amerika yo'li qurilgandan keyin ular g'oyib bo'lgan ekan va bu yerda faqatgina bittagina howler
maymunu qolgan ekan xolos, chunki aytilyapti, this howler belongs to a population that has lived for decades. 10 yillar davomida aynan mana shu yerda yashab kelgan. Qolgan ikkita turi esa g'oyib bo'lgan ekan. Demak, bizdan aynan mana shunday ma'lumot so'ralgan edi. Bitta hudud, aynan mana shu hududda bitta hayvon turi yashab qolgan, lekin qolgan ikkitasi g'oyib bo'lgan. İkkita hayvon turini, ya'ni maymun turini nomi ham keltirib o'tildi, lekin 1950-yilda Amerika tomonidan highway, katta yo'l qurilgandan keyin ular g'oyib bo'lganligi va faqatgina howler maymuni ana shu hayvonlar saqlanadigan joyda yashab qolganligi aytib o'tildi. Demak, ikkinchi savolga to'g'ri javob A javob bo'ladi. Keyingi paragrafga o'tamiz. Howlers persist at La Pacifica, Galander explains, because they are leaf eaters. They eat fruit when it is available, but unlike capuchin and spider monkeys, do not depend on large areas of fruiting trees. Howlers can survive any place you have half a dozen trees, because their eating habits are so flexible. Bir yerda aytilyapti, howler maymunlari La Pacifica'da yaşap kelmoqda, çünkü ular leaf eaters, yani hayvanlarni bargini iste'mol qiluvchi hayvonlar hisoblanadi. Agar meva bo'lsa, ana shu mevalarni ham iste'mol qiladi, lekin capuchin va spider monkeylarga o'xshab, faqatgina mana shu mevali daraxtlarga tayanib qolmaydi. Ozgina daraxt bo'lsa ham ular yashab ketaveradi, chunki ularni ovqatlanish tartibi, odatlari juda ham moslashuvchan deyilyapti. Demak, bu paragrafda howler maymunini nima bilan oziqlanishi, oziqlanish, ovqatlanish odatlari haqida ma'lumot berilyapti B paragrafda. Demak, o'rmonlarni kamayish haqida aytilmadi. Eski bargni emas, yangi bargni tanlash haqida aytilmadi. Mana bu yerda howler maymunini ozuqasi va ovqatlanish odatlari deyilyapti. Aynan ozuqasi barg ekanligi, odatlanish tartibi esa juda ham flexible, moslashuvchi ekanligi B paragrafda aytib o'tildi. Demak, 4-chi savolga javob B javobi bo'ladi. Keyingi paragrafga o'tamiz. All primates, including humans, have some ability to handle plant toxins. We can detoxify a dangerous poison known as caffeine, which is deadly to a lot of animals. Glender says for leaf eaters, long-term exposure to a specific plant toxin can increase their ability to diffuse the poison and absorb the leaf nutrients. The leaves that grow in regenerating forests like those at La Pacifica are actually more howler friendly than those produced by the undisturbed centuries-old trees that survive farther south in the Amazon basin. In younger forests, trees put most of their limited energy into growing wood, leaves, and fruit, so they produce much lower levels of toxin than do well-established old-growth trees. Demak, bu yerda aytilyapti, hamma primatlar, shu qatori odamlar ham o'simlikdagi zaharli moddalarni handle, ya'ni mana shu muammoni hal qilishga qobiliyat bor. Biz zaharli bo'lgan, xavfli bo'lgan zaharlarni detoksifa, ya'ni zararsizlantira olamiz deb aytilyapti. Va mana bu yerda aytilyapti, agar bargni iste'mol qiluvchi hayvonlar uzoq vaqt bitta o'simlikni zaharini ta'sirida bo'lsa, keyinchalik ularda qobiliyat shakllanadi, ya'ni ana shu zaharni zararini yo'qotish qobiliyati shakllanib boradi deyilyapti. Va mana bu yerda aytilyapti, yosh o'rmonlardagi daraxtlar o'zlarini energiyasini
Wood, ya'ni o'tinlarini o'stirishga sarflaydi, barglarga sarflaydi, mevasiga sarflaydi. Shuning uchun ham energiyasi, ya'ni o'zini o'stirishga ketib qolganligi uchun ham ularda kamroq zaharli moddalar bo'ladi. Juda ham katta eski qari daraxtlardan ko'ra deyilyapti. Ya'ni bu yerdagi ma'no shuki, katta daraxtlarda juda ham katta bo'lgan o'rmonlarda daraxt o'rmonlardagi daraxtda zahar ko'proq bo'lar ekan, lekin yosh o'rmonlarda esa daraxtlar ko'p energiyasini barglariga, mevasiga sarflaganligi uchun ham ularda zaharli moddalar kamroq bo'lar ekan deyilyapti. Demak, ma'lumotlarni ko'zdan kechiramiz. O'rmonlarni kamayish haqida aytilmadi. Mana bu yerda nima uchun eski emas, yangi barglarni tanlaydi hovlar maymuni deb aytilyapti? Aynan mana shu C javobmidi? Aha, C javob ekan. C javob to'g'ri bo'ladi, chunki aynan mana shu C paragrafda yosh daraxtlarda, ya'ni yangi daraxtlarda zahar moddasi kamroq ekanligi uchun ham maymunlar mana shunday barglarni iste'mol qilishi yoritilyapti. Demak, uchinchi savolga javob C javobi bo'ladi. The value of maturing forests to primates is a subject of study at Santa Rosa National Park, above 35 miles northwest of Hacienda La Pacifica. The park hosts population not only for mantlet holders, but also of white-faced capuchins and spider monkeys. Yet the forests there are young, most of them less than 50 years old. Capuchins were the first to begin using reborn forests when the trees were as young as 14 years. Howlers larger and heavier than capuchins need somewhat older trees with limbs that can support their greater body weight. A working ranch at Hacienda La Pacifica also explains their population boom in Santa Rosa. Howlers are more resilient than capuchins and spider monkeys for several reasons. Fedigan explains, they can live within a small home range as long as the trees have the right food for them. Spider monkeys, on the other hand, occupy a huge home range, so they can't make it in a fragmented habitat. Demak, bu yerda turli xil maymunlarni turlari solishtirilyapti. Bu yerda hovlar maymuni anchagina chidamli ekanligi aytilyapti. Capuchin va spider monkeylardan ko'ra, bir qancha sabablarga ko'ra, chunki aynan mana shu hovlar maymuni kichkinagina joyda ham yashab qola olar ekan. Chunki agarda ozgina bo'lsa-da iste'mol qilish uchun oziq-ovqat bo'lsa, kichkina joyda ham yashab qola olar ekan, lekin boshqa tomondan olib qaraganda spider maymunlari uchun anchagina katta hudud kerak bo'lar ekan, chunki bu maymunlar fragmented habitat, kichkinagina ajratilgan joyda yashay olmas ekan. Lekin mana bu hovlar maymunlari esa kichkina joyda ham oziq-ovqat bo'lsa yashab qolaverar ekan, chunki anchagina irodali, kuchli maymunlar ekan. Demak, bu D paragraf edi. Mana bu yerda aytilyapti, hovlar maymunlarni bitta ustun tomoni, ya'ni mana shu ustunlik ularni ajratilgan hududda yashab qola olishga moslashuvchanligi deyilyapti. Resilient so'zi moslashuvchanlik, irodalilik, kuchlilik ma'nosini bildiradi. Aynan mana shu ma'noda kelyapti. Segmented habitat so'zining o'rniga fragmented habitat so'zi keldi. Bundan tashqari anchagina small home refuge so'zi ham keldi. Kichkinagina hudud ma'nosida. Demak, 6-chi savolga javob D javobi bo'ladi. Keyingi paragrafga o'tamiz. Howlers also reproduce faster than the other monkey species in the area.
Capuchins don't bear their first young until about 7 years old, and spider monkeys do so even later. But howlers give birth for the first time at about 3.5 years of age. Also, while a female spider monkey will have a baby about once every 4 years, well-fed howlers can produce an infant every 2 years. Demek bir yerde maymunlar qancha vaqtda farzandli bo'lishi yoritilyapti, lekin bizdan bu narsa so'ralmagan. The leaves howlers it hold plenty of water, so the monkeys can survive away from open streams and water holes. This ability gives them a real advantage over capuchin and spider monkeys, which have suffered during the long ongoing drought in Guanacaste. Demak, bu yerda maymunlar yeydigan barglardan anchagina suv bo'ladi. Shuning uchun ham suvsiz ham ancha payt yashab qola oladi deyilyapti, lekin bunday ma'lumot bizdan so'ralmagan. Keyingi paragrafga o'tamiz. Growing human population pressures in Central and South America have led to persistent destruction of forests. Demak, bu yerda aytilyapti, tobora o'sib borayotgan aholining bosimi natijasida Markaziy va Janubiy Amerikada doimiy ravishda o'rmonlar vayron qilinyapti ekan. Demak, bizdan o'rmonlarni tobora kamayib borayotganligi so'ralgan edi. Demak, birinchi savolga javob G javobi bo'ladi, chunki destruction of forests deyilyapti va 1990-yil davomida qancha hudud yo'q qilinganligi aytilyapti. Demak, G javob birinchi savolga to'g'ri javob bo'ladi. Bizda faqatgina bittagina ma'lumot qoldi, ya'ni fermerlarni yovvoyi hayotga nisbatan fikri o'zgaryaptimi? Shu ma'lumot agarda oxirgi paragrafda berilgan bo'lsa, javobni belgilaymiz. Mana bu yerda farmers so'zi kelmoqda, demak, diqqat bilan o'qiymiz. He hopes that farmers will begin to see the advantages of associating with wild monkeys, which includes potential ecotourism projects. Demak, bu yerda aytilyapti, bu inson umid qiladiki, fermerlar yovvoyi maymunlar bilan aloqa qilishda yaxshi tomonlarini ko'ra oladi va bu narsa ehtimoldagi ekoturizm loyihalariga sabab bo'ladi deyilyapti. Demak, bu yerda fermerlarni yovvoyi hayotga nisbatan fikri o'zgarishiga ishora qilinyapti. Demak, oxirgi 5-chi savolga javob H javobi bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.